Dunyoda bilmaganimizdan bilganimiz ko'p bo'lgan haqiqatlar bor. Vitrinada ko'rgan voqealarimizning orqa tomonida ishonish qiyin bo'lgan haqiqatlar yotibdi. Bu narsalar bizga haqiqiy kuchni pul va iqtisod bo'lganligini bildirgan kuchlardir. Dunyoni boshqargan, dunyo sahnasida ba'zi bir davlatlarni tiz cho'ktirgan oilalar bor. Bu oilalarni ba'zan Gitlerga yordam berayotganini, ba'zan esa Isroil davlatini qurilishida yordam berayotganligini ko'rmoqdamiz. AQSh prezidenti Roosevelt AQShning haqiqiy egalari federal zaxiralarni qo'lga kiritgan bankirlardir degandi. Bu qismda bu bankirlarni va yana ko'pgina ma'lumotlarni keltirmoqchimiz. Videolarimizning bugungi qismida dunyoning eng qorong'u va eng rahimsiz oilalaridan biri Rockefellerlarni gaplashamiz. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Tashqi ishlar kengashi IMF 11-sentyabr voqealari, terroristik harakatlar kabi hayron qoldirgan faktlarni gaplashamiz. Keling, shu oila haqida ozmoz suhbatlashaylik. Assalomu alaykum do'stlar. Rockefellerlar oilasi 8-10 daqiqalik videoda aytib tugatiladigan oila emas. Qalin kitoblarga sig'maydigan voqealardan kelayotgan bir oila haqida gapirmoqdamiz. Haqiqiy kimligini saqlab qolgan Rockefellerlar oilasi ispan yahudiylaridir. Bu oila Rothschildlar oilasidan so'ng yahudiylarning ichidagi eng katta ikkinchi oila hisoblanadi. Isroil davlatini qurilishida ta'sirli rolga ega. Amerikaning Isroilga yordam berishiga shu oila sabab hisoblanadi. Bu oilani aniq boyligi hisoblanmagan, chunki bu oila ega bo'lgan boyliklarni merosxo'rlar orasida taqsimlab, dunyoni eng boy odamlar ro'yxatiga kirishdan chekinadilar. Nazorat qilayotgan pullari miqdori 5 trillion bilan 15 trillion bo'lganligi aytilmoqda. Rockefeller oilasi tarixi 1849-yildan boshlanmoqda. Standard Oil firmasini qurib, neftdan birinchi marta mablag' qo'lga kiritgan bu oilani quruvchisi John Rockefeller va William Rockefellerlardir. Bundan so'ng Chase Manhattan bankini sotib olib, katta bir imperatorlik qurdilar. Lekin Rockefellerlar bu ulkan boyliklarni berahimliklar orqali qozonganlar. 1911-yillarda Dulut, Mesava va Nordherne temir yo'llarini qurgan bir oila ishni tugatish uchun pulga ehtiyoj sezadilar va Rockefellerlar bu oilaga qarz berdilar. 2 oydan so'ng 24 soat ichida pulni qaytarishni talab qildilar. Tabiiyki, temir yo'lni qurgan oila pulni bu qisqa vaqtda qaytara olmadi. Shu sababdan temir yo'lni qurganlar temir yo'lni katta qismini Rockefellerlarga sotishga majbur bo'ldi. Rockefellerlar bu temir yo'l shirkati orqali ham o'z neftlarini tashidilar, ham mamlakatdagi boshqa neftchilarning neftini tashib, pullarini oldilar. Bu logistika orqali turli xil o'yinlar qilib, bir qancha firmalarni bankrotga uchrashiga sababchi bo'ldilar. Dunyo unutmagan yana bir vahshiyliklari esa Ludlow qatlomi edi. Oilani boshqaruvidagi Ludlow konida ishchilar qiyin sharoitlarda ishlashayotgandi. Maoshlari ham dollarda to'lanmasdi. To'langan pul faqatgina kondagi do'konlarda ishlardi xolos, ya'ni kunlik ehtiyojlarni Rockefellerdan sotib olishardi. Bu shartlarga chidolmagan ishchilar ish tashlash e'lon qildilar. Bu norozilikni qurolli shaxslar bostirishdi. Ishchilarni oilalarini majburlab uylardan chiqarib, chodirlarga joylashtirdilar. Bir kuni kechasi chodirlarni bosib, 2 ayol 11 go'dakni vahshiylarcha o'ldirdilar. Shundan so'ng ishchilarni qurol bilan qo'rqitib, majburlab ishlatishni boshladilar. Rockefeller oilasi eng katta hamlasini Rossiyada qildi. Chor Rossiyasini yiqitib o'rniga kelgan kommunistlar bilan ilk kelishgan shu oila bo'ldi. Ega bo'lgan Standard Oil firmasi orqali Kaspiy neftlarida imtiyozga ega bo'ldilar. Yo'qolsin imperializm degan shiorlar bilan revolyutsiya qilgan bolshevik kommunistlar ertasi kuni o'zlarini imperializmni shafqatsiz qo'llarda ko'rdilar. Oila bu kabi o'yinlar bilan katta boyliklarga ega chiqib, so'ngra AQSh va dunyo siyosatida ta'sirli va aktiv rol o'ynadilar. Jahon iqtisodiy forumi, IMF, Jahon banki, AQSh markaziy banki, Millatlar jamiyati, Birlashgan Millatlar tashkiloti kabi buyuk tashkilotlarning qurilishida bosh rolda edilar. Ayni shu joyda ko'p narsani bilishingiz uchun kichik bir belgi berib o'tay. Birlashgan Millatlar tashkiloti binosi yerigacha Rockefellerlar oilasiga tegishli. BMT binosi qurilishini bosh me'mori Wallace Harrison Rockefeller oilasining shaxsiy me'mori edi. Ya'ni biz dunyodagi butun zolimliklarga chek qo'yishni kutganimiz Birlashgan Millatlar tashkiloti binosini yerini bergan ham, chizdirgan ham, u binoni qurdirgan ham yahudi bir oiladir.
Yanada muhimi 2-jahon urushida dunyoni shakllantiradigan tashqi ishlar kengashi ham 1921-yili bu oilani puli bilan qurilgan. Oila neft, kon va sutxo'rlik bilan iqtisodiy kuchini, xalqaro qurilishlarda esa siyosiy kuchini qo'lga kiritdi. Bugun AQShda neft qazib olish, sotish, eksport qilishlarning 85% Rockefeller oilasiga tegishlidir. Yana yomoni o'rta shaxs neftni 99% 7 ta katta shirkat orqali boshqariladi. Bu 7 shirkatning 5-tasi Rockefeller oilasiga oiddir. Qolgan 2 shirkat esa yahudiy oilalariga tegishlidir. Rockefellerlar ega bo'lgan bu kuchlardan har doim foydalanishdi. Hattoki Rim papasiga qo'lini o'ptirganlar ichida Rockefellerlardan bir kishi bor edi. Oilaning eng qarisi bo'lgan David Rockefeller 200 yoshgacha yashamoqchi bo'lganligi uchun ko'p marta operatsiya stoliga yotdi. 6 marta yurak, 3 marta buyrak, 2 marta jigar ko'chirib o'tkazish operatsiyasini boshidan o'tkazdi. Ammo 2017-yil mart oyida 101 yoshida vafot etdi. Xotiralarim nomli kitobida ba'zilar oilamizni AQSh davlatiga qarshi ishlagan maxfiy guruh bo'lganligimizni aytishyapti. Agar ayb shu bo'lsa, ha, men aybdorman va bundan faxrlanaman, demoqda. Gitler bizni yordamimiz bilan taxtga keldi, chunki Germaniyadagi yahudiylar Isroil davlatini qurishimizga yordamchi bo'lmadilar. Isroil davlati Jo'mat Rothschild oilasining yordami bilan qurildi. Shuningdek, Rockefeller o'z kitobida Yugoslaviya, Vietnam, Koreya, Kambodja, Tailand, Indoneziya, Afg'oniston, Eron va Iroqdagi urush va otishmalar bizga xizmat qildi. Zair, Chad, Yaman, Braziliya, Dominik, Somali, Panama, El Salvador, Boliviya, Ekvador, Peru, Urugvay va Angoladagi urushlar va to'ntarishlar bizni rejalarimiz edi. Shu tariqa davlatlarni boshqaryapmiz. Dunyoni qo'lga olganliklarni so'zlamoqdilar. Nega? Chunki to'plagan boyliklari ishonmoqdilar. Kanalimizdan uzoqlashmang. Keyingi videolarimizda Rockefellerlar oilasidan ham ta'sirli bo'lgan Rothschildlar oilasi haqida gaplashamiz.